Xonim Abror. Salomat bo'ling. Bugun meni kelimi? Bilaman sizni kelis. Bozorga kelganimizdan ham o'zi bildim. Nimadir mo'jallayotganingiz. Abror, kecha marozni yedirdingiz. To'g'rimi? Oldirdingiz, qiz bilan oldirdim. Oldirdim. Oxirgacha yemadingiz barim. Endi yeyolmadim-da. Bugun sizni kelis. To'xtang, xalqgacha ketasiz. Bugun meni kelim. Xo'p. Bitta arava olasiz. Xo'p. Qo'lni ko'tarib ketayotgan odamlarni. Aravani pulini o'zingiz to'laysiz. Bering arava yordam beraman deb mashinasiga olib chiqib qo'yasiz. Arava tortaman. Arava tortasiz. Arava kashib berasiz. Assalomu alaykum. Bormaydi. Avladigan arava. Assalomu alaykum. Aka yaxshimisiz? Aka arava kimga? Ko'chagacha mashinaga olib chiqib qo'yish nechi pul? Bilmadim, kelishgan holatda. Kelishgan holatda. Aka, eti mana, narx eti. Faqat aravani men haydaydim. Oldimda bo'ldi. Aravani siz haydasangiz 15 ming berasiz. 15 ming? O'z haydasangizchi? O'zim haydasam 20 ming bo'ladi. O'zim haydaydim. Arzonroq chiqdi. 50 ming siz ham berardi. Ashimiz sizniki? Mana Abror Baxtiyor. Arava, qo'sh arava. Yuraman aka, qolib ketib qolmang, keyin siz topolmay qolmang. To'xtang, nomer nechi taqqansiz aravaga? Nechi ekan? A72. A72, bu 77-si yo'q ekanmi? Toping. Qo'sh arava. Faqat